Rossiya har doim Janubiy Kuril orollari 2-chi jahon urushi natijasida SSSR tarkibiga kirganligini ta'kidlaydi. Shu bilan birga Rossiya tomoni 1956-yilgi qo'shma deklaratsiyani SSSR Oliy kengashi tomonidan ratifikatsiya qilingan hujjat sifatida tan oladi. Yaponiya barcha orollarga da'vo qilmoqda va ushbu hududlar bo'yicha Yaponiyaning suverenitetini tan olish to'g'risidagi qarorni tinchlik shartnomasini imzolash bilan bog'laydi. 2018-yil 12-sentyabrda Rossiya prezidenti Vladimir Putin yil oxirigacha hech qanday shartlarsiz Yaponiya bilan tinchlik shartnomasini imzolash to'g'risida taklif bilan chiqdi. Ushbu hujjatni yakunlash masalasi 2-chi jahon urushi tugagandan beri muhokama qilinmoqda. Kelishuvga erishishning asosiy to'sig'i Kuril arxipelagining janubiy qismidagi bir nechta orollardir. Iturup, Kunashir, Shikatan va Kichik Kuril tizmasining bir qator odam yashamaydigan kichik orollari. Bularning barchasi Saxalin viloyatining bir qismi. Yaponiyada ular shimoliy hududlar deb nomlanadi. Kuril arxipelagi Kamchatka va Hokkaido oroli orasidagi orollar zanjiri. Dastlab ularda ayn qabilalar yashagan. Kurilliklar haqida birinchi ma'lumotni yaponlar 1635-37 yillardagi ekspeditsiya paytida olishgan. 1643 yilda orollarni Martin de Vries boshchiligidagi gollandlar o'rgangan. Birinchi rus ekspeditsiyasi 1697 yilda tog' tizmasining shimoliy qismiga yetib bordi. 1786 yilda Ekaterina II dekreti bilan Kuril arxipelagi Rossiya imperiyasi tarkibiga kiritildi. 1855 yil 7 fevralda Yaponiya va Rossiya Simot traktatini imzoladilar. Unga ko'ra Iturup, Kunashir va Kichik Kuril tizmasidagi orollar Yaponiyaga o'tkazildi. Kurilning shimoliy qismi esa Rossiya nazorati ostida qoldi. Saxalin qo'shma egalik, bo'linmagan hudud deb e'lon qilindi. Biroq Saxalindagi ikki yoqlama hokimiyat rus va yapon savdo yarlari va dengizchilari o'rtasida to'qnashuvlarga olib keldi. Tomonlar o'rtasidagi ziddiyatlar 1875 yilda Sankt-Peterburgda hududlarni almashtirish to'g'risida bitim imzolanishi bilan hal qilindi. Unga muvofiq Rossiya barcha Kuril orollarini Yaponiyaga o'tkazdi va Yaponiya Saxalinga bo'lgan da'volaridan voz kechdi. 1905 yil 5-sentyabrda Rus-Yapon urushi natijasida Portsmut tinchlik shartnomasi imzolandi. Unga ko'ra Saxalinning 50-chi paralleldan janubdagi qismi Yaponiya tasarrufiga o'tdi. 2-chi jahon urushidan meros. Yaltadagi konferensiyada Yevropada urushning yakuniy bosqichida Gitlerga qarshi koalitsiya davlatlari rahbarlari Yaponiya bilan urushning qo'shma rejasini ishlab chiqdilar. Shu bilan birga imperator armiyasi mag'lub bo'lgandan keyin Kuril tizmasining barcha orollari SSSR tarkibiga qo'shilib ketish to'g'risida qaror qabul qilindi. 1945 yil 9 avgustda Sovet armiyasi Uzoq Sharqda harbiy kampaniyani boshladi. Uning bir qismi Kuril desant operatsiyasi edi. Buning natijasida barcha orollar ozod qilindi. Urushda mag'lub bo'lgandan so'ng Yaponiya so'zsiz taslim bo'lish to'g'risidagi aktni imzoladi va 1945 yil 26 iyuldagi Potsdam deklaratsiyasining shartlarini qabul qildi. Yaponiya suvereniteti Honsyu, Kyushu, Shikoku va Hokkaido orollari hamda Yaponiya arxipelagining kichikroq orollar bilan cheklandi. Ittifoqchilar qaroriga binoan SSSR Oliy kengashi prezidiumining farmoni bilan barcha Kuril orollari Sovet ittifoqi tarkibiga kiritildi. 3 yil ichida yapon aholisining aksariyati Hokkaidoga surgun qilindi. Sovuq urush davrida Moskva hududiy muammoning mavjudligini rasman tan olmadi va Tokio siyosat va iqtisodiyotning ajralmasligi prinsipiga rioya qildi. Yaponlar orollar nizosida imtiyozlarni olmaguncha SSSR bilan keng ko'lamli savdo-iqtisodiy hamkorlikni amalga oshirmaymiz deb o'ylashdi. Sovet tomonidan hududiy muammo mavjudligini tan olish 1991 yil aprel oyida Sovet Ittifoqi prezidenti Mixail Gorbachevning Yaponiyaga rasmiy tashrifi paytida yuz berdi. Rossiya prezidenti Boris Yeltsinning Yaponiyaga tashrifi davomida ushbu muammoning mavjudligi Rossiya-Yaponiya munosabatlari to'g'risidagi Tokio deklaratsiyasida tasdiqlangan. Unda aytilishicha tomonlar Iturup, Kunashir
Ashir, Shikatan va Xabomay orollariga egalik qilish bo'yicha muzokaralar olib borishdi va muzokaralarni iloji boricha tezroq tarixiy va huquqiy dalillarga asoslanib va ishlab chiqilgan ikki tomonlama hujjatlar asosida tinchlik shartnomasini tuzish maqsadida qonuniylik va adolat tamoyillari asosida davom ettirishga kelishib oldilar. 1997-yil noyabrda Boris Yeltsin va bosh vazir Ryutaro Hashimoto 2000-yilgacha Rossiya va Yaponiya o'rtasida tinchlik shartnomasini tuzish uchun barcha sa'y-harakatlarni amalga oshirishga kelishib oldilar. Kelasi yil yanvar oyida ikkala mamlakat tashqi ishlar vazirlari rahbarligida tinchlik shartnomasini tuzish bo'yicha komissiya tashkil etildi. Boris Yeltsin Kuril muammosini hal qilish bo'yicha o'z nuqtai nazarini Yaponiya bosh vaziri Keito Obuchining Moskvaga tashrifi chog'ida aytib o'tdi. U Janubiy Kuril orollarida ikkala tomonning qonuniy pozitsiyalariga ziyon yetkazmasdan qo'shma iqtisodiy va boshqa tadbirlar uchun sharoit yaratishni taklif qildi. Shu bilan birga Rossiya tomoni tinchlik, do'stlik va hamkorlik to'g'risidagi ikki tomonlama bitim imzolanganidan keyin hududiy muammo bo'yicha alohida kelishuvga erishishga chaqirdi. Tashrif yakunida qabul qilingan Rossiya va Yaponiya o'rtasida sheriklik aloqalarini o'rnatish to'g'risidagi Moskva deklaratsiyasida tomonlar 2000-yilgacha tinchlik shartnomasini tuzish uchun barcha sa'y-harakatlarni amalga oshirishga qaror qilishlarini tasdiqladilar. 2000-yillarning boshida muammoni hal qilishga urinishlar. Rossiya prezidenti Vladimir Putin va Yaponiya bosh vaziri Yoshiro Mori Tokioda tinchlik shartnomasi bo'yicha qo'shma bayonotni imzoladilar. Unda Iturup, Kunashir, Shikatan va Xabomay orollariga egalik huquqi masalasini Tokio va Moskva deklaratsiyalarini o'z ichiga olgan barcha kelishuvlarga tayanib hal qilish niyati bildirildi. Tomonlarning muzokara jarayonini tezlashtirish va tinchlik shartnomasini tuzish istagi 2001-yil 25-martda Vladimir Putin va Yoshiro Morining muzokaralaridan so'ng qabul qilingan Irkutsk bayonotida yana qayd etilgan. 2003-yil 10-yanvarda Yaponiya bosh vaziri Dzunichiro Koizumining Rossiya Federatsiyasiga tashrifi chog'ida qo'shma bayonot imzolandi. Unda tomonlar qizg'in muzokaralar orqali iloji boricha tezroq tinchlik shartnomasini tuzishga qaror qilganliklarini tasdiqladilar. 2013-yil 29-aprelda Moskvada Vladimir Putin va Yaponiya bosh vaziri Sinzo Abe o'rtasida bo'lib o'tgan muzokaralarda tomonlar 2-jahon urushi tugagandan 67 yil o'tib ham Rossiya va Yaponiya o'rtasida tinchlik shartnomasi tuzilmagani noma'qul holat ekani haqida qo'shma bayonot qabul qilindi. Moskva va Tokioda tinchlik shartnomasi bo'yicha ikki bosqichli maslahatlashuvlar bo'lib o'tdi. Davom etayotgan muzokaralar tafsilotlari oshkor qilinmadi. Biroq 2014-yil 9-may kuni Yaponiya hukumati Ukrainadagi vaziyat tufayli maslahatlarni to'xtatdi. 2012-yil mart oyida Rossiya bosh vaziri Vladimir Putin hududiy masalada maqbul kelishuvga erishish zarurligini aytdi. 2016-yil may oyida Vladimir Putin va Sinzo Abe kelishib oldilar va ikkala tomon muammolarni hal qilishda yangi yondashuvga kelishdilar.